Bu endi rivoyatda bir shaharda gadoy ko'payib ketar ekanda, gadoylar. Keyin o'sha gadoylarni kamaytirish maqsadida o'sha shaharda podshohi farmoni ilohiy chiqarar ekan. Kim kimga sadaqa bersa, qo'lini kesinglar der ekan. U gadoylarni kamaytirish maqsadida. Hozir mana bitta prezidentimiz qaror qabul qilsa, hammamiz bo'ysunamiz. O'sha davrda o'sha podshohni o'sha qaroriga hamma bo'ysunadi. Hech kim hech kimga sadaqa bermay qo'yadi. Kunlardan bir kuni eshik taqillaydi. Eshik taqillasa, ichkaridan bir qiz chiqib keladi. Haligi qiz chiqib keladi, qarasa bir otaxon turibdi. Qizim deydi, ochqab, suvsab qoldim deydi. Menga suv bilan non bergin deydi. Hali qiz shunday uyga kiradida, podshohni farmoni ilohiysi esiga tushadi. Shunday qaytib chiqadida, otaxon deydi, men sizga suv bilan non bera olmayman deydi. Podshohimiz farmoni ilohiy chiqargan deydi. Kim kimga sadaqa bersa qo'lini kesinglar deb aytgan deydi. Hali otaxon aytadi, qizim, men gadoy emasman deydi. Men karvonda kelayotgandim. Karvonimni qaroqchilar taladi deydi. Ochqab, suvsab seni eshiginggacha keldim. Jon qizim, suv bilan non bergin deydi. Hali qiz Allohga tavakkal deb chopib uyga kiradi. Ikkita non bilan bir kosa suv olib chiqib hali odamga beradi. Suvni ichadi, nonni oladi, qizni duo qilib yo'lida davom etib ketadi. Bu narsa podshohning qulog'iga borib yetadi. Podshoh aytadi, farmoni ilohimni kim buzdi? Tutib kelinglar, qo'lini kesamiz deydi. Hali qizni saroyda tutib olib boradi. Qiz dod deydi, faryod deydi. Gadoy emas ekan, karvonda kelayotgan ekan. Karvonini qaroqchilar talab, ochqab, suvsab bizni eshigimizgacha kelgan ekan desa, yo'q deydi podshoh. Farmon hammaga bir xil. Kesinglar qo'lini deydi. Hali qizni shunday qo'llarini kesib tashlaydi. Kunlar, oylar o'tadi. Podshoh bir kun shikorga chiqadi. Aylanib yursa, birov shirali ovozda qo'shiq aytayotgan bo'ladi. Shunday yerga o'tiradida, hali qo'shiqqa, ovozga oshiq bo'lib qoladi. Aytadi, oshiqqa davo yo'q. Oshiq bo'lgan odamda davo yo'q. Shunday podshoh o'tirib qoladi, vazirlariga aytadi, tez topinglar kimni ovozi deydi. Ovoziga oshiq bo'ldim, uylanaman deydi. Vazirlar cho'pa-cho'pda oqtarib ketadi, quruq qaytib keladi. Podshoh aytadi, qani topolmadilarmi desa, yo'q, podshohim, topdik. Faqat u qizga uylanolmaysiz deydi. A nima uchun desa, o suv bilan non beruvdi, qo'lini kesuvdingiz, 18 qo'shiq aytayotgan ekan deydi. Podshoh aytadi, mayli, oshiq bo'ldim. Qo'llari bo'lmasa ham uylanaman deydi. Qizni uyiga sovchilar keladi, qiz dod deydi, faryod deydi. Qo'limni kesgan insonga turmushga chiqmayman deydi. Podshohda qizni dod faryodiga qaramasdan podshohga beradi. Qiz podshoh bilan yashaydi saroyda, faqat ko'ngliga tugib yuradi. Men baribir bu odam bilan yashamayman. Baribir bir kun qochib ketaman. Baribir bir kun qochib ketaman deb doim tiliga tugib yurar ekan. Qo'limni kesgan inson bilan yashamayman. Kunlar, oylar o'tibdi, hali qiz o'g'il farzandlik bo'libdi. Shunday qarasa, shunday saroyga sal odam kamroq ekan. Debdi, bugun qochaman debdi. Shunday bolasini orqasiga bog'latibdi, qo'li yo'q-da endi. Orqasiga bog'latibdi-da saroydan qochibdi. Hali qiz qochib ketaverib suvsab qopti. Shunday qarasa bir soydan shaqqillab suv oqayotgan ekan. Shu suvdan bir ichaman-da yo'limda davom etaman deb. Hali qiz shunday enkayib suvdan ichatsa, bolasi shunday boshidan tushib suvga oqib boshladi. Tutay desa qo'llari yo'q. Allohga iltijo qilib, "Ey Robbim, ahvolimni o'zing ko'rib turibsan, bolajonimni qutqargin" deb. Shunda ikkita oq kiyingan odam paydo bo'lib, shunday suvdan tutibdi-da, hali onani oldiga olib kelib qo'yibdi. "Ey yaxshilar, kimsizlar? Haqlaringga duo qilayin" debdi. Hali odamlar tanimadingmi bizni deb. Yo'q, tanimadim, kimsizlar debdi. Bilaklaringni tiqqin debdi. Shunday bilaklarini tiqsa, barmoqlari o'sib chiqdi. Ey yaxshilar, kimsizlar? Otlaringni aytib duo qilayin desa, hali ham tanimadingmi? Yo'q, tanimadim desa, o, eslaysanmi? Bir kosa suving, ikkita noning sadaqangmiz deydi. Uning uchun sadaqa Allohning nazdidan chekkaga qolib ketmaydi. Shunday odamlar bor, ana nonko'rga yaxshilik qiluvdim, bilmadi. Dedikmi, yuvib tashlaymiz. Yaxshilik qilda daryoga tashla. Baliq bilmasa, Xoliq biladi. Allohning va'dasi bor. Alloh ko'rib turibdi, joyini o'ng qilib to'ldiraman degan. Hali bir nima bor-ku, payg'ambarimizni qizlari Hazrati Fatima onamiz bir kun kasal bo'lib qoladi ekanlar, betob bo'lib yotib qoladi ekan, anor yegilari keladi ekan. Hali erlari Ali roziyallohu anhu aytadi ekan, xo'jayin, anor yegim kelyapti, betobman deb. Anor olay desa pullari yo'q. Endi bilamiz, kambag'al yashaganlar. Shu bozorga borib qamchilarini sotib, Bir dona anor olib kelayotsa, yo'lda birov yiqilib yotgan bo'ladi. Yiqilib yotgan odamni tepib o'tmaymiz yoki qo'shnimiz non so'rab kelsa, "Bargoh" deb demaylik. Shartta bitta nonni olib, shartta ikkiga bo'laylikda, "Man, qo'shnijon, olib turing yarmini, Ollohni va'dasi bor, 10 qilib to'ldiraman" degan joyini deylik. Baxillik qilmaylik. Hali yiqilib yotgan odamni shunday oldiga kelar ekan Hazrati Ali roziyallohu anhu: "Ey birodar, nima qildi sizga?" desa, "Betobman, anor yegim kelyapti" deb. "Bir dona anor Fotima onamizga olib ketyapti, lekin eshitdi anor yegim kelyapti" deganni. Hali shunday ikkilanmasdan kissalaridan anorni chiqarib, archib archib hali betobga yediradi ekan. Kasal ko'rgani borsak, esingizdan chiqmasin, oxirida ketayotganga bir bolalarimni haqqiga duo qilib qo'ygin deb kasalni duosini so'rab olaylik. Hali anorni Fotima onamizga olib ketadigan anorni archib archib yediradi ekanda: "Birodar, meni ham uyda ayolim kasal yotibdi, haqqiga bir duo qilib qo'ygin" der ekan. Hali betob odam Hazrati Fotima onamizni haqlariga duo qiladi ekanlar. Ali roziyallohu anhu ming xijolat bilan uyga keladi. "Ah, Fotimani ham anor yegisi kelyotgandi, endi Fotimaga nima deyman?" deb shunday uylariga kirib kelsa, Fotima onamiz, kasal yotgan Fotima onamiz kulib chiqib keladi ekan. Erlari ko'rib hayron qoladi ekan: "Fotima, siz kasal edingiz-ku" desa, "Bilmadim, Olloh shifo berdi" deb shunday er xotin gaplashib tursa, hali gaplari tugamasdan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam qizlari Fotima onamiz uchun Bilol roziyallohu anhudan patnisga 10 dona anor berib yuborgan bo'ladi. Er xotinni gapi tugamasdan shunday Bilol roziyallohu anhu kirib keladi ekan: "Fotima ona, dadangiz sizga anor berib yubordilar" der ekan. Shunda Ali roziyallohu anhu shunday anorni sanasa, anor 9 dona. "Ey Bilol, anor 10 dona bo'lishi kerak, qani bir donasi?" deb. Bilol roziyallohu anhu: "Mana, kissamga soluvdim sinash uchun, qayerdan bildingiz? Men axir endi kelyapmanku, 10 taligini qayerdan bildingiz?" desa, shunda Hazrati Ali roziyallohu anhu aytar ekan: "Men hozir birni sadaqa qilib kelyapman. Ollohni va'dasi bor, 9 qilaman demagan, 10 qilaman" degan ishonchda. Uning uchun Alloh taolo ehsonlaringizni joylarini 10 qilib, 100 qilib, 1000 qilib, million qilib.